Gapiring. Bo'ldi, qo'lingligini tushir, gapiryapman-u. Bo'ling tez-tez. Man Temurov Ahmad. Xotinimga xiyonat qilib qo'ydim. Bilmasdan xiyonat qilib qo'ydim. Man va'da beraman, ha? Bo'ldi, qo'lingligini tushir. Bo'ling. Man va'da beraman, endi umuman xiyonat qilmayman. Bo'ldimi? Man Temurov Ahmad. Xotinimga yana xiyonat qilib qo'ydim. Kerak emasdir, onasi, o'tgan safargisini qo'yivora qol. Tez gapiring. Bo'pti, qo'lingligini qo'yib qo'y, hozir gapiraman. Qo'yib qo'y qo'lingligini. Gapiring. Man bilmasdan, man ahmoq, xotinimga xiyonat qilib qo'ydim. Yana endi va'da beraman, mana kimlar o'tmagan joy. Зуб даю. Endi umuman xiyonat qilmayman endi. Gapiring. Man Temurov Ahmad. Xotinimga yana xiyonat qilib qo'ydim bilmasdan. Gapiring, gapiring. Endi manimcha xiyonat qilolmasam ham kerak. Bo'ldimi? Bo'ladi. Mani ham bo'ladiganim bo'ldi.